Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Vayden va bu mening nihoyatda birinchi videoyim. Men YouTuber bo'lishni orzu qilaman. 100 ta podpishchik oshdi. Kanalimga obuna bo'lib qo'yamiz. Bugun bizning maqsadimiz hardkor qilish. Ketdi bo'lmasa boshladik. Daraxt chopishdan boshlaymiz. Birinchi videoyim bu meni kanal YouTube'ga men birinchi shu videomni kirityapman endi. Daraxt chopamiz. Hardkorda ikkinchi simlari ham bo'ladi. Berstak yasaymiz, hamma qiladigandek. Like bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar bolalar, shuncha harakat qilaman. Sizlar bitta knopkani bosasizlar, men mazza qilaman. Bo'ldi. Endi bolalar biz qishloq topishimiz kerak. Qishloq topsak tezroq ishimiz bitadi, resurslarni ko'paytiramiz. Xo'r. Dayt bola tushamiz, day. Shunda hera bilan chiqib qolsam bolalar. Stereo kanalda video olganman men. Bilsalaringiz kerak. Davud X. Bu kanalga ham obuna bo'lib qo'yamiz o'tib. Enderman bor ekan. Ketdik. Kadilar bo'lgan joyda qishloq bo'ladi. Ketdik. Undan ham ko'p kadilar. Oh my god. Qishloq juda ham katta bo'ladi deyman bolalar. Ovozim yaxshi kelmayotgan bo'lsa, kechirasizlar, uzr. Uncha professional YouTuber emasmiz, o'zlaringiz bilasizlar. Birinchi videoyim bu meni YouTube'da. Shu taraflarda bo'lishi kerak. Bu yoqda yo'q ekan, qirol u tarafdan yo'q. Ya bu joylarda yo'q. Stop. Oddiy yor ekan-ku. Endi biz qirolni u tarafiga o'tib olishimiz kerak. Qani shiyalar bo'lishi kerak. Beyalar
qayerda bo'lmasa u tarafida qaraymiz. Lekin men eshitganman-da, kadi bor joyda qishloq ham bo'ladi deb. Life hack bo'ldi. Uch qolyapmiz. Mana tovuqlarni o'ldiramiz bu yoqqa. Yo'qki. Ne? Buni yeymiz. Bechora bolacha oysiz qoldi. Urib emaskan buni. Yo, otni qaraydi. Yo'qmanmi? Eshak. Hal ko'rasan-ku. Podpiskalar bosadimi? Podpishchilarga kelamiz sen oldinga. Oh my god. Uyni buzsam men tamom qilablar. Shoda qishloq chiqmayapti. Bir 8 minutdan beri aylanib yuramiz bu yerda bolalar. Minecraft bizni aldayaptimi? Qishloq topish usullarini bilsanglar kommentariyada yozamiz ana. Yana kadi chiqdi shu tarafda значит. Biz to'g'ri yo'ldamiz. Sakraymiz. Qur. Chiqasan davay. Ana. Yaxshi shaxsadan blok qolgan ekanım valla. Siz cho'kib ketardim. Balki qishloqdan o'tib ketgandirmiz bolalar. Kim ko'rgan bo'lsa kommentda yozamiz. Oh my god. Yana kadilar. Bugun videoda nechta kadi chiqdi bilmadim, kommentda yozamiz. Shukriya. Igroq уже och qolyapti. Unga o't qaraydi. Yo'qki. Go'sht bermaymi? Hardcore rejim qiyinda bolalar. Oz o'laman men. Ovqat kam qoldi. Cho'chqa bu yoqqa. Tez yugurmayapti endi u. Ye. Hozir moblar chiqadi bolalar. Qorin to'ydirib olaylik. Mana akida sen. Yana ikkita go'sht. Darrov kech tushdi. Qishloq yo'q. Bolalar hozir kech tushdi. Hardcore'ning keyingi qismi chiqadi, ikkinchi qismi. Hatto ikkitalarga yig'sagan. O yomg'ir ham yog'ardi. Hammaga xayr bolalar. Video